Dostlar, ushbu ko'rib turgan binoingiz 1958-yilga mansub bo'lib, bu yerda Pyotr I bilan Pyotr II, Lermontov bilan Pushkin birgalikda o'tiradigan dacha bo'lgan. Mana bu orqa tarafingizda, mana bu ko'rib turgan binoingizda Pushkin o'sha mashhur she'rini yozgan. Ya'ni Я люблю тебя до слез, ты любишь меня, почему я тебя не такой деген şiirini mana shu yerda yozgan do'stlar va o'sha paytda uni sevgan qizi bo'lgan shu payt Ivan Grozniy kelib qolgan. Senlar nima bu yerda maishat qilib ichib o'tiribsan degan paytda o'sha paytda Ivan Grozniy kelgan paytda Shurikni haligi nimasi ochilganda kelgan haligi Shurik do'sti bilan ana shu yerda paydo bo'lib qolgan. Va anova duelda Pushkin aynan mana shu yerda men kelma ko'rsataman. Mana shu yerda turgan Pushkin mana qarayman degan paytda mana shu yerda tars otib yorganda va Pushkin mana shu yerda jon taslim qilgan. Mana shu yerda mana izlari ham mana do'stlar mana qon uji qorayib ketganda tushunyapsizlarmi mana shunaqa bo'lib bu yerda anaqa shashlik qilishmagan bo'ldi. Ashindan keyin shashlik qilishgan bo'lishlari mumkin bu yerda acha bo'lsa. Va mana bu uyini Pushkin uyini buzib tashlagan hali o'ldirgan odam. Buzilgan ashiniki. Keyin yangisi jahlida degan Pushkinni o'zi ham o'ldi. Endi yodgorlik qolmasin undan. Ana qilganda Lermontov o'sha paytda o'yitdi. Shuda qochib chiqib pastga qarab tushib ketgan. Undan paydan zaburlar bo'lganda. Zaburlar bo'lganda qochib ketganda keyin Dostoyevskiy uni ko'rib qolgan. Ta'kidlayapsan desam mana shunaqa Pushkin o'lib qoldi. Duelda o'ldirib qo'ydi deganda, "Ey, nimaga unaqa qilyapsan? Bu do'stingu, yordam bermaysanmi?" deb qarasa uje iloji yo'q. Lekin birgalashib ketgan u payt Ivan Grozniy haliga o'zini qasrda Shuri bilan ovora bo'lib yurgan paytlar bo'lgan do'stlar. Va do'stlar, o'sha Pushkinni o'ldirgan, ya'ni duelda o'ldirgan insonni qamab qo'yishgan. U inson xuddi shunaqangi rishotkada dod faryod solib, "Yordam beringlar menga! Yordam! Yordam! Yordam!" U bunaqa sinmagan. Agar bunaqa sinib ketgan bunaqa singan bo'lganda u qamoqdan chiqib ketgan bo'lar. Lekin shunaqa darajada sinib ketadigan darajada urganki, lekin afsuski kech bo'lgan. U inson qamalgan. Va do'stlar, bir balo qilib eplab qochib ketgan. Va mana shu tarafda Qirg'iziston tarafga qarab u inson Pushkinni o'ldirgan holda qochib ketgan. Va o'sha bo'yi uni na izini, na o'zini topisha olgan. Ushbu joy qanday joy deb o'ylayotgan bo'lsangiz, o'sha mashhur qo'shiq million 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 aliq ros degan qo'shiqni Alla Bogachova aynan mana shu yerda yozgan. Izakna, izakna, izakna vidishti degan joy bor. Ya'ni oynadan qaraysan. Yana ana shu joyda g'ishlarni o'rnida oyna bo'lgan. Million aliq ros mana mana shu yerda turganda izakna, izakna, izakna vidishti deb turib, shunday shu yoqqa qarab Filipp Kirkorovga qarab aytgan. Shunda Filipp Kirkorov "Я тебя люблю, Алла" деген. Кейін бұяғдан Александр Македонский келіп қойғанда "Чоғы делікте" деген. "Ми любим друг друга" дегенде "Я на вашем свадьбе не нужен, я не люблю, короче, болмайды той" деген. Кейін олар еса сықылғанынан аламлардан мана шу ішімдіктерді ішіп birgalikda mos bo'lib alkash bo'lib qolishgan. Ha do'stlar. Shunday. Do'stlar, sizlar o'ylayotgan dursizlar. Abdulaziz buncha tarixni, bunday bo'lgan voqealarni qayerdan unchalik bilarkin? To'g'risi, meni tarixga bo'lgan mehrim juda ham baland.
o'sha bog'chada o'qib yurgan paytimda hattoki bog'chopamga menga tarixni o'rgating deganman. Maktabda jismoniy tarbiyani qoldirsam. Ha, bo'ldi endi. Chimaqa.